Jahon Uyghurlari Kongressi rahbari Robiya Qodir Tokiodagi minbardan turib xalqaro jamoatchilikni Xitoy bilan savdo imkoniyatlarigagina qiziqavermay, bu mamlakatdagi inson huquqlari bilan bog'liq vaziyatga ham e'tibor qaratishga chaqirdi. Biz burun sezdimlik asmatsiya qilindik, erkinlik, kishilik huquq va demokratiya deb chiqilgan bo'lsa, hozir biz qanday hayot qilamiz? Biz agar ilgari inson huquqlari va erkinliklari uchun kurashgan bo'lsak, endilikda millatning hayot mamoti masalasi kun tartibiga chiqdi. Chunki Xitoy hukumati Uyg'urlarni sistematik ravishda xitoylashtirmoqda. Uyg'urlarning mavjud qolishiga tahdid xalqaro jamoatchilikni Xitoy inson huquqlari masalasida emas, balki savdo hamkori sifatida qiziqtirayotgani tufayli ortib bormoqda. Dunyoning Xitoy hukumati bilan iqtisodiy birligi bo'layotgan bir paytda, dedi Robiya Qodir. Xitoylik Uyg'urlar himoyasi, Uyg'uristonning mustaqilligi uchun kurashchi ayol va uning 20 mamlakatdan kelgan tarafdorlari Tokio shahrida o'tajak 5 kunlik anjumanga yig'ildilar. Anjuman ishtirokchilariga ko'ra, Xitoy hukumati millionlab xonlar, Xitoydagi davlat tuzuvchi asosiy millatni Uyg'uristonga ko'chirish bilan tub aholi Uyg'urlarning millat sifatida saqlanib qolishini tahlika ostida qoldirmoqda. Pekin olib borayotgan siyosatning xavfli ekanligiga keyingi yillarda yuz bergan millatlararo to'qnashuvlar dalildir. Xinjiang Uyg'ur o'lkasi Xitoy hududining 1/6 qismi bo'lib, Mongoliya, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Afg'oniston va Hindiston bilan hamda Xitoyning ichki viloyatlari bilan chegaradosh ulkan mintaqadir va tarixda Sharqiy Turkiston deb atalgan bu o'lkada shu kunda qariyb 9 million Uyg'ur yashaydi va bu millat o'lka aholisining qariyb yarmidir. Rasmiy Pekin Xinjiang aholisining turmush darajasini ko'tarish hamda mahalliy iqtisodiyotni rivojlantirish uchun bu mintaqaga katta sarmoya yotqizayotganini aytib keladi. Muxtor o'lka ma'murlari aholi bandligi darajasini oshirishga qaratilgan choralar ko'rayotganini ham aytadi. Xabarlarga ko'ra, o'lkada tashkil etiladigan har bir korxonada mahalliy millat vakillari uchun joy ajratish lozimligi belgilab qo'yilgan. Biroq Uyg'urlar bu me'yorga har doim ham rioya qilinmasligidan zorlanadi. Uyg'urlar lideri Robiya Qodirga ko'ra, Xitoyning boshqa ikki o'lkasi, Tibet va ichki Mongoliyaning tub aholisi uchun ham Uyg'urlar yuzma-yuz kelib turgan muammolar xarakterlidir. Tibetda o'zingizlar ko'ryapsizlar, qanchalik odam o'zini ko'ydirib o'ldirib yotibdi. Istibdodga qarshi norozilik bildirib o'nlab tibetlik o'ziga o't qo'yganini bilasiz. Ichki Mongoliyada ham shu ahvol. Uyg'urlar sudlovsiz qatl qilinayotganini, o'z yeridan quvg'in qilinayotganini, ekspluatatsiya qilinayotganini, milliy madaniyati toptalayotganini ko'rib turibsiz. Endi bizning xalqimiz hozir qonunsiz o'ldirish, o'zi bilgancha tutqun qilish, ko'chmanlar bilan tarmar qilish, odamlarimizni tarqoqlashtirish, iqtisodiy jihatdan bayroq qilish va ma'rif jihatdan bayroq qilish, axloqiy jihatdan tugutish girdobiga duch keldik, dedi Robiya Qodir. Rasmiy Pekin Jahon Uyg'urlari Kongressini buzg'unchi tashkilot sifatida baholaydi va Robiya Qodirga viza bergani uchun Yaponiyani qoraladi. Xinjiang Xitoy tilida yangi chegara deganidir. Xitoyning yangi chegarasi 2 marta 1930 va 1944-49 yillarda qisqa muddat Sharqiy Turkiston Respublikasi nomi bilan mustaqil davlat bo'lgan edi. Mustaqil davlat